Hammaga assalomu alaykum. Bu videoda 18 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan o'g'il bolalar ko'rishi yaxshi bo'ladi, chunki shu bolalar bor foydali, Yevropada eng ходовой bo'layotgan ishlarni aytaman. Shu kasbni o'rganinglar. Bu kasb qaysi kasb? Nimaga uni o'rganishimiz kerak degan savolga javob. Bu yerda xotinida ham, erida ham, bolasida ham mashina bor. Mashina ustasi kasbi. Bu kasb qanday kasb? Bu вмятина chi deb qo'yadi, ya'niki mashinalarni kirib qolgan joylarini chiqarib, tortib to'g'rilaydigan kasb borda. Mana shu kasbni o'rganinglar, bolalar. Nomi PDR deyiladi. PDR, Paintless Dent Remover degani, ya'ni kirib qolgan joylarni tortib to'g'rilaydigan. Bu yerlarda o'rganish narxi где-то 5000 dollar 2 haftalik kursi. O'zbekistonda o'rganish narxi 1000 dollardan 3000 dollargacha. Endi internetinglarga, Instagramga PDR deb mana qilib yozasiz. Yozsangiz chiqib keladi. Shu bolalarni kuzatinglar. Hammasini ham kuzatavermanglar buni. Bularni o'zi ichida, misol uchun, mashinani pachoq bo'lgan holatini, keyin yaxshi bo'lgan holatini ko'rsatib, mana qildik deydi-da, qanaqa qilganini ko'rsatmaydi. Ularni kuzatmanglar, bekordan vaqtinglarni oladi. Ichida, orasida shularni ko'rsanglar, foydali ma'lumotlar beradigani bor. Manaqa mashina pachoq bo'lib keldi. Buni to'g'rilab manaqa holatga olib keldik. Uning uchun manaqa ishlarni qildik deb o'rgatadigani bor. Bittasini mana misol qilib qo'yib qo'yaman. Shu bolani ham profiliga kiringlar. Abror Avto Vakuum deb yozilgan. Mana shu bolani profiliga kirib o'rganib ko'rib chiqinglarda. Miridan sirigacha chiroyli qilib qanaqa qiladi, nima qiladi tushuntiryapti. Shunaqalarni topib YouTube'dan shu kasbni o'rganinglar. Yevropaga keladigan bo'lsangiz, hali lo'lini katta qopidan olib keling. To'ldirib pul qilib ketasiz. Kuniga 300 dollardan 500 dollargacha pul topasiz. Mana shu yerda 5 yildan beri yashab yurgan odam sifatida aytyapman. Ukalarim, akalarim, mana shu kasbni o'rganinglar. Kimi 18 dan 35 yoshgacha o'g'il farzandlari yoki ukasi bo'lsa, mana shu videoni tashlab, mana shu kasbni o'rganib, keyin Yevropaga harakat qilding. Rosa katta pul bor shu kasbda. O'rganing mana shuni. Salomat bo'lasizlar.